Капюшонка lari ham shu zo'r ekan, lekin boru matosi ham havo o'tkazadigan, juda ham yaxshi. Bunaqa ranglari ham ajoyib. Кофейный цвет deysizmi? Juda ham bir chiroyli tugmachalari ham bor, капюшонка si ham bor, shunaqa zo'r. Yengillik do'konimizga keldi. Замочка larni qarang. Замочка larni qarang. Xitoy mahsuloti. Shunaqa zo'r двойка olmoqchimisiz? Aynan bizning do'konga bemalol kelib olishingiz mumkin. Mana buni qarang, mana buni. Вообще chiroyli. Iplari ham bor, gir aylandi резинка, cho'nchaklari ham bor. Kengligi yaxshi, ranglari ajoyib. Shunaqa rang qidiryaptimi deysiz, Sevara opa? Zo'r keldi-yu, mana buni qarang. Бёдра tomonini qo'l qancha hisoblab beraman, qarang. 1, 2, 3 qarshi bemalol keladi. Son holati 1, 2 qarichga sal yetar yetmas holatda. Uzunligi 1, 2, 3, 4, 5 qarishda sal uzunroq. Рубашка si, eng kerakli рубашка si. Ko'pchilik bizdan so'raydi, orqani pulni yopib turadimi? Albatta yopadi, mana qarang. 1, 2, 3, 4 qarishga sal yetar yetmas 3,5 dan o'tdi. Shunaqa zo'r двойка ga ega bo'lmoqchimisiz? Ipodrom O'zbek bozoriga kelasiz. Shaxsan biz sizga zo'r скидка lar qilib beramiz. Kelaverasizlar.